Navnihol qiz soyabonini nozik qo'llarida tutgancha eshikni qulfladi-da, ko'p qavatli binodan tusha boshladi. Munis, yangragan ovoz kimniki ekanligini payqagan qiz darrov ortiga o'girildi. So'nggi rusumdagi mashinadan tushgan Sanjar Munisa tomon kela boshladi. Salom, dedi Munisa Sanjarning yuziga qaramaslikka urinib. Salomni yaxshi qiz, to'liq berish kerak, dedi Sanjar miyig'ida kulib qo'yarkan, Munisadan sinchkov nigohini uzmay. Siz chet mamlakatlarda o'qib, yashab kelganingiz uchun men inson yer kurrasini aylanib chiqsa ham o'zligini yo'qotmasligi kerak. Unda assalomu alaykum, dedi qiz biroz zarda bilan. Endi ketaveraymi? Va alaykum assalom. Sanjarning kayfiyati nima uchundir ko'tarilib ketgandi. Yo'q, hech qayerga yolg'iz ketmaysan. O'zim tashlab qo'yaman. Yo'q, dedi Munisa hayajonini yashira olmay. O'zim ketaman. Siz meni uyim oldida kutishni bas qiling. Kutganim yo'q, shunchaki kutmasangiz yana yaxshi. Unda xayr. Shoshma Munis. Sanjarning gapi doimgidek chala qoldi. 5 yil davomida o'zga yurtlarda ham o'qib, ham ishlab kelgan Sanjar endilikda o'zi uchun risoladagidek rafiqa bo'la oladigan qiz qidirayotgandi. Buning uchun bir mahallada katta bo'lgan Munisani eng yaxshi nomzod deb bilgan Sanjar, oilasi garchi boshqa yerga ko'chib ketgan bo'lsa ham, goh uni, goh buni bahona qilib eski mahallasiga qatnayverardi. Sanjar uyga kelgach, uydagi mehmonlarni ko'rib ajablanmadi. Mehmondorchilikni xush ko'radigan onasi, dugonalari yu tanishlarini uyga chaqirib charchamasdi. Sanjar onasining bu odati hamon o'zgarmagani uchun jilmaygan ko'yi bosh chayqadi-da, ketishga shaylangan mehmonlar bilan salomlashdi. Haligi, bu esa meni qizim Sara. O'zini tanishtirib bo'lgan ayol yonidagi sariq sochli qizga ishora qildi. Sara? Ajablandi Sanjar va hazilkashlik bilan ayolga gap qotdi. Nima, ingilizga turmushga chiqqanmisiz? Qaniydi chiqqanimda. Uzun tirnoqli barmoqlari bilan qizil lablarini berkitib kuldi ayol. Yo'q, biz shunchaki qizimizni erkalab shunday deymiz. Asl ismi esa Sarvinoz. Shunday chiroyli ismi bor ekan-ku, allaqanday Saraga balo bormi? Hammayli tanishganimdan xursandman, Sarvinoz xon. Fikrini dangal aytishga odatlangan Sanjar o'z xonasi tarafga o'tib ketdi. Xo'sh, qalay? Dedi mehmonlarni kuzatib, o'g'li yoniga o'tirgan ayol terilgan qoshlarini uchirib. Ahvolimmi? Durus. Qizni aytyapman, dedi ayol yoshiga yarashmagan allaqanday erkalik bilan. Sanjar, shu qiz bilan bir uchrashib ko'r. Dugonam juda boy, orzu havasli. Ha, dedi Sanjar onasiga yaqinroq kelib kularkan. Hali ular sovchilarmidi? Bu deyman, 5 yil ichida zamonaviylashib ketmiz-ku, a? Endi qizlar yigitlarnikiga kelishyaptimi? Senga hazil bo'lsa, axir chiroyli qiz-ku. Oyi, Sanjar o'rnidan turib jiddiy tortdi. Bunday qo'g'irchoqlardan bir umrlik umr yo'ldosh chiqarmidi? Ochig'ini aytsam, juda xurliqo qiz qidirmayapman. Oddigina, lekin haqiqiy bo'lsin. Men biroz uxlab olay, keyinroq gaplashamiz. O'shanda eski mahallasiga do'stlarini ko'rgani borgan Sanjar Munisani ko'rdi-yu, qizni yoqtirib qoldi. Qaysi do'stidan surishtirmasin, bari Munisani maqtar, faqat og'ir sharoiti unga to'g'ri kelmasligini aytishardi. Nima, men kelin bo'lib tusharmidim? Sharoitini menga daxli yo'q, derdi do'stlariga Sanjar. Dastlab Munisani ko'nglini topishni va keyin onasini qizni uyiga yuborishni o'ylab yurgan Sanjar bu ishni tezroq hal qilishga qaror qildi. Munisa, sen bilan gaplashib olishim zarur. Buncha mendan qochmasang, dedi Sanjar kunlarning birida Munisaning yo'lidan chiqib. Yaxshi, gapiring. Qiziqsan-da Munis, kulib qo'ydi Sanjar. Buncha shoshaverasan. Katta odamlardek biror joyda o'tirib muhokama qilinadigan jiddiy mavzu bor. Munisa biroz o'ylanib turdi-da rozilik berdi. Sanjar qizni shinam restoranga olib kirdi. Qiz esa negadir qimtinib o'tirardi. Bemalol o'tirsang-chi Munis, dedi Sanjar
va taomnomani ochdi. Nima yeymiz, qornim juda och. Yo'q, men hech narsa yemayman, dedi Munisa uyalib. Qiz garchi ertalabdan buyon tuz totmaganiga qaramay, barcha takliflarni rad etdi. Ammo Sanjarning qistovi tufayli taomnomani ochib, biror taom tanlashga majbur bo'ldi. Munisa taomlar qarshisida yozilgan narxlarni ko'rarkan, ko'zlari katta-katta ochilib ketdi va eng arzon salatni tanladi. Meni o't o'lanlar bilan aldamoqchimisan deyman. Sanjar ko'tarinki kayfiyatda ko'z qisib qo'ydi. Sen go'shtli taomlardan ko'p-ko'p yeyishing kerak. Nimjonligingni qara. Aytganday, ovqat pishirishni bilasanmi? Ha. Mening rafiqam yaxshi uy bekasi bo'lish kerak. Uyda mehr bilan tayyorlangan taomga nima yetsin? Shunday emasmi? To'g'ri. Bilasanmi, Munis? Dedi suhbatga berilib ketgan Sanjar. Meni rafiqam uchun oila birinchi o'rinda turish kerak. Sizning rafiqangizga meni nima daxlim bor? Umuman nega menga bunday savollarni beryapsiz? Bilib turibsan-ku uni egaligini. Mamnun jilmaydi Sanjar va kostyumidan kichik qutucha chiqarib, qiz tomonga uzatdi. Menga turmushga chiq. Nima? Bilaman, dabdurustdan qabul qilishing qiyin, lekin o'ylab ko'r. Dedi Sanjar biroz hayajon bilan. Yigit hayratda qolgan qizga tikilib, qo'llarini ikki tomonga yoydi. Yoki sen ham qandaydir katta davrada gullar va go'zal manzara og'ushida tiz cho'kib, qo'lingni so'rashlarini kutganmiding? Shuni istasang bu muammo emas. Shunchaki men bunday jimjimalardan yiroq odamman. Munisa indamadi. Qizdan tayinli javob ololmagan Sanjar kun bo'yi tushkun kayfiyatda yurdi. Qolaversa u kattalarning qaroridan ham tashvishda edi. Otasiniki rozi qiladi, ammo har narsani boylik va obro' bilan o'lchashga o'rganib qolgan onasi muammo edi. Uyda o'tira olmay yana eski mahalla tomonga shoshilgan Sanjar yo'lda do'stini uchratib qoldi va undan maslahat so'ragandek yorildi. Badavlat yigit oddiy, lekin mag'rur qizni sevib qoladi va ular birga bo'la olmay ajralib ketishadi, dedi ovoziga tantanali ruh berib gapirgan do'sti kulib. Mayna boshchilikni yig'ishtir. Gaplaring ham o'zing kabi sovuq, dedi Sanjar jilmayishga urinib. Undan ko'ra muammoni yechimini ayt. Seni bilaman Sanjar, bir qarorga keldingmi, uzoq o'ylamay shartta hal qilasan. Qiz senga yoqdi, u ham seni yoqtiradi. Nazarimda sovchi qo'y va uylan. Onangni ko'ndirishga kelsak, bir g'ayrat qilasan de endi. Sanjar do'sti aytganidek yo'l tutib, Munisaga sovchi qo'ydi va 2 oyga qolmay to'y bo'ldi. Munisa uchun anchagina hayot eshiklari ochilgan, u o'zini bu hayot uzra begonadek his etardi. Qaynonasi bilan til topisha olmay ovora, faqat Sanjargina uning ko'zlarini alanglatardi. Nihoyat, dedi Munisa erining mashinasi kelganini ko'rib hovli tomon shoshib chiqarkan. Nihoyat keldingizmi? Haligi assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gar saloming bo'lmasa, ikki yamlab yutardim, dedi Sanjar rafiqasining burnini chimdib hazil qilarkan. Shu payt hozirgina yopilgan darvoza qayta ochilib, qizil rangdagi mashina kirdi va undan bir qiz tushib, Sanjar tomon sho'x tabassum bilan yaqinlasha boshladi. Salom Sanjar. Bir og'iz gapingiz bilan uchib kelaverdim, dedi qiz va Sanjarning ikki yuzidan o'pib qo'ydi. Iya, Sarvinos, juda zo'r ish bo'libdi-da. Albatta. Shaddodlik bilan ko'z qisib qo'ygan qiz Munisaga bir qaradi-da, qo'lidagi paketlarni unga tutqazdi. Bularni mehmonxonaga olib kir. Sarvinos Sanjar bilan qo'ltiqlashib ichkariga kirarkan, Munisa ularning ortidan qarab qotib qolgandi. Hoy qiz, sovg'alarni bersang-chi, hoy. Sarvinos Sanjar va uning onasiga qarab kulishdan to'xtamasdi. Nima, balo qulog'i og'irroqmi deyman bu qizni? Bu bizning kelin, dedi norozi qiyofada bazo'r gap boshlagan qaynona. Xizmatchi emas. Iya, o'rnidan turib Munisaga yaqinlashdi Sarvinos. Hali bu men turganda tanlangan o'sha mashhur kelinmi? Nima? Deya qoshlari bilinar bilinmas chimirilgan Munisa Sanjarga qarab qo'ydi.
Hazillashdim jonim. Sharaqlab kulgan Sarvinoz Munisaning 200 dan o'pib ko'rishdi va qizning qo'lidagi paketdan bejirim qutichani oldi. To'yga kela olmaganim uchun tanimabman, uzr. Bu mendan sizga sovg'a. Munisa to eri bilan yolg'iz qolguncha ich etini yedi. U Sarvinozning erkin harakatlaridan, qaynonasining mensimay boqishlaridan va ayniqsa erining qilig'idan asabiylashardi. Uni mehmonga siz chaqirganingiz rostmi? Ha, oyimning yaqin dugonasini qizi. Birgalikda bir yayrassin. Siz bilan qadirdonlardek ko'rishdi. Munisa eriga tik qaramasdi-yu, uni o'g'rincha kuzatardi. Munis, dedi Sanjar, boshini ortga tashlab kularkan. Men u bilan bor yo'g'i 2, ana bor 3 marta ko'rishganman xolos. Ba'zan qo'ng'iroq qilib turish ham rost. Sen Sarvinozning gaplariga ko'p ham ahamiyat berma. Sanjarning aytgan gaplari Munisaning ko'ngliga taskin bera olmas. Sarvinoz esa kelganiga 2-3 kun bo'lganiga qaramay, bir haftadan beri shu uyda yashayotgandi. Qizning hadeb kulaverishi, o'zini juda erkin tutib, istagan gapini gapiraverishi Munisaga erish tuyular, eri nima uchun bu qizni taklif qilgani haqidagi o'y tinchlik bermasdi. Sara, bu kiyiming juda ochiq-ku, dedi ziyofatga ketish oldidan qaynonasi. Xolajon, kulishga uringan Sarvinoz Munisaga ishora qildi. Men mana bunday ro'dapo kiyimlarga o'rganmaganman. Boshqasini kiy, Sara. Sen menga omonatsan, onangga nima deb javob beraman? Onamni o'zi ham shunday kiyinadi u yerlarda. Burnini jiyirib gapirishga tushgan qiz indamaygina bir chetda kulib turgan Sanjarga qaradi. Ana Sanjarga ko'ylagim juda yoqdi. Kulishini qarang. Juda yoqimtoy o'g'lingiz bor-da. Yoqqanda-chi? Munisa erining ma'noli qarashlarini tushunmas. Yoqqanda-chi degan gapidan g'azabi qaynab ketgandi. Munisa egnidagi sipo lekin nafis ko'ylakka qarab oldida xonasiga kirishga chog'landi. Munis, kech qolamiz, ketdik, dedi eri Munisani to'xtatib. Hozir boshqa ko'ylak kiyib chiqay. Eh, o'zimning soddaginam, sen eng chiroylisisan, qani ketdik bo'l. Munisa Sanjarni tushuna olmasdi. Eri Sarvinoz bilan istalgan mavzuda gaplashib o'tirardi. Ba'zan jim bo'lib jilmaygan ko'yi, onasi bilan Sarvinozning kun sayin avj olayotgan bahslarini kuzatardi xolos. Dastlabki kunlar dugonasining qizini o'z qizidek yaxshi ko'rayotgan qaynonasi endi uni yoqtirmas. Aksincha, kelini bilan bir muncha iliq gaplashadigan bo'lib qoldi. Bugun klubga bormaymizmi, Munis? Dedi tirnoqlarini bo'yayotgan Sarvinoz. Sizga rahmim keladi. Kun bo'yi uydasiz. Qanaqa klub? Hayratlangan Munisa ko'zlarini katta ochib, eri va qaynonasiga qaradi. Diskotekaga, dedi Sarvinoz chuqur uf tortib. Nima balo, hech bormaganmisiz? Munisa eriga ko'z tashladi. Sanjar doimgiday jilmaygancha jim o'tirar, goh onasiga, goh Sarvinozga sinchkovlik bilan boqardi. Esing joyidami, Sarvinoz? Chidolmay gapga aralashdi qaynonasi. Munisa diskotekada nima qiladi? Xolajon, yomon joy emas-ku, shunchaki odamlar raqs tushadi. Yo'q, o'rnidan turib ovozini asabiy balandlatdi ayol. Meni kelinim unday joylarga bormaydi. Sen borsang boraver. Obbo, dedi Sarvinoz ham o'rnidan dast turib. Juda jonga tegdingizda. Men sizni zamonaviy ayol desam, o'rta asrlarda qolib ketgan ekansiz-ku. Yaxshisi uyimga keta qolay. Bu yerda zerikdim. Sanjar, menga chipta buyurtma qilib ber. Sanjar holatini o'zgartirmay, xo'p dedi-da, hushtak chalib ko'chaga chiqib ketdi. Qishning sovuq kunlarida uyiga kirib kelgan Sanjar onasi va Munisaga tayyorlanishlarini, teatrga chipta olib kelganini aytdi. O'ziga aro berib o'tirgan qaynona ko'tarinki kayfiyatda, yoshlarga xalaqit bermay, o'zinglar borib kelaveringlar, dedi-da, dugonalari bilan uchrashuvga shoshildi. Munisa ham burnini jiyirdi. Hech qayerga bormayman. Anavi Sarangizni chaqiring. Birga klubga borasizlar. Soxta aras qildi kelinchak eriga qaramay. Mana shu soddaliging o'zingga yarashadi, Munis.
Oyim u bilan qaynona kelindek yashay olmasligini tushunsin va seni qadringa yetsin deb atayin taklif qilgandim jinnivoy. Qani oldimga tush endi. Yoshlar yo'l-yo'lakay o'tgan voqealarni muhokama qilisharkan, kulgidan o'zlarini tiyisholmas, baxtdan esa ko'zlari yonardi.